Ding so'manni oshxonalarga kirib yevermay, endi uyingizda etib sinab beqing. Etisuli intayin oddiy, birlik ko'rsangiz o'rganib olaysiz, ta'mi gap ketmaydi. Buni qanday qatdimki, qiynamsiz birlikda o'rganaylik. Avval 500 gram unga 4 gram tuz, 240 gram suv qo'yib, lag'man xamirnikidan sal ching'aroq qilib, xamirga yaxshilab tindirib qo'yamiz. Bu jarayonda biz ketarlik saylarni yuvib tayyorlab olamiz. Xamirimizni tinib tayyor bo'ldi. Endi buni lag'man jezi qilgandek videoda ko'rsatgandek kalti pilt qilib olamiz. Endi kal go'sht bo'lamdi yoki qo'y go'sht bo'lamdi videoda ko'rsatgan bo'yicha ushoq qilib to'g'rab olamiz. Ko'rib mishakapsizlar do'stlar, qo'shmaganlar qo'shib olinglar. Cho'ng taqsiliq qo'rma, har xil taom, pishiriq, ichimlik, murabba, bozorlik sovuq say darsligimizni 60 xil darsni 10 qo'y bilan o'rganaysiz. Dars tizimlatmoqchi bo'lsangiz, Undidar Nazi 7733 ekran üstüdeki numar shu. Videoda ko'rsatgan bo'yicha kal go'shtni bir aqir qo'rib olgandan keyin so'ng piyozni silib qoraymiz. So'ng piyozni salji qaraq savatdan ta'mdek payiz chiqadi. Onundaki uşaq to'g'ralgan basay bilan jangdoni silib qorib olamiz. Onundaki uşaq to'g'ralgan pomidorni silib etimiz. Onundaki ko'k burchaq bilan qo'noqdanmi azroq uvutib silib etimiz. Ta'm tilingizda huzur dilingizda qag'idek uydagilar maqtab turib yegidek so'man qoray deb qalsangiz, cho'ng ustamning gambiyan so'man tutqisidan bir bo'loq silib etsangiz bo'ldi. Mushu bir bo'liqida 4-5 kichik so'man chiqdi. O'zinglarning ehtiyoji bo'yicha savasanglar bo'ldi. Gambiyan so'man tutqisini mayli ding so'man qiling yoki manpar so'man qiling yoki gambiyan so'man qiling. So'manlam qilsangiz, salsangiz bo'ladi. Shunchalik o'xshaydi. Cho'ng ustamning cho'nliqi bor, hozir cho'ng ustamdan katta faoliyat qilyotdi. Har qanday tetitqulardan ilib eg'izni assangizlar oltin uzuk va mashina mukofot chiqish ehtimolligi bor. Videoda ko'rsatgan bo'yicha cho'pimizni lag'man tatqandek tatib, ustini bir maylab olgandan keyin ushshaqlab chanib olamiz. Videoda ko'rsatgan bo'yicha cho'pni pishirib sovuq suvda bir shallab etgandan keyin sayga eng oxirida qizilloz, ko'kloz, azroq tuzlarni solamiz. Cho'pimizning ustiga jangyo, azroq achchiq suv qo'yib bir shikilashtirib lam taqsiga olsak bo'ldi. Rangiga ta'mi gap ketmaydigan marvayt so'minimiz tayyor bo'ldi. O'rganib oldingizmi? Qiynamsiz etib sinab beqing.